Shuncha savol berdik, birdan topolmasa hech oladi. Ah, topolmadim, jim topolmadim. Aytib aytmaysiz-ku buni deb aytib. iPhone 7 Pro Max beraman desang ham aytmang turibdi. Odamlar axir ne deb o'ylab boshladi? Ya, yolg'ondan uyushtirib. Yolg'ondan ah, bilmaydi axir o'zi. Rostdan bilmaydi. Sen Original aytding. Свежий mi ya? Toza axir hali. Yaxshi. Assalomu alaykum, Real dunyoni Realning obunachilari, yaxshimisizlar, sog'lik yaxshimi, tinchmisizlar? Tandormisizlar, bormisizlar, omonmisizlar? Biza Sumni tenda Impulsdamiz. Sizlarga texno darslik bo'ladi bu safar. Texno darslikda Navlon o'rgatib qolamiz. Yana Ruslan ham yuqori malakali mutaxassis shu narsalar bo'yicha hammasini ochiq oydin aytadi. Ruslan, salomlashib oling. Assalomu alaykum, Real obunachilar, qarmanglar, salomat yuribmisizlar? Ruslan aka, siz bilan bugun ko'pchilikka kerak tema. Hozir ko'pchilik odamda telefon bor. Inson birovda iPhone, birovda smartfon, birovda boshqa narsa. Lekin ko'pchilik odam ikkinchi telefon aytib ishlatadi. Nechuk, nima uchun kerak bu narsa? Misol uchun bunda men o'zim misol uchun buni olib yuribman. Syomka orqa telefonda. Shunday holatda ishlab turishi kerak. Ko'pchilik odam buni zaryad o'lib qoladi deydi. Ham olib yurishga qulay deydi, ham knopka telefon bor. Ko'pchilik odamda hozir kam emas, ko'p odam bor, ikki telefon ishlatadi. Misol birisini o'chirib qo'yadidan, birisini faqat uyindagilar berib qo'ydi nomerini. Uyindagilar ishlatadi, bo'ldi. А так o'chirib qo'yadi birisini. Yani uxlaganda, dam olganda, boshqasida. Lekin ikki telefon bor, ko'pchilik odamda ikki telefon. Yoki bir sim karta olgan avval, uni o'chirsa уже donish bilishlari bor sim kartada. Shuning uchun boshqa nima qo'yadi. Xullas, gapni qisqasi, knopkali telefon oladi ko'pchilik odam. Knopkali telefon novga qarab olamiz biza. O'zi knopkali telefon tanlaganda novga e'tibor berish kerak. Buni bir sim karta olsa yaxshimi, ikkilisi yaxshimi? Zaryad tutishi nechik, suv masalasi, ya'ni urib so'kib karta ishlatamiz olsa, degan maqsadda oladilar buni. Ham arzonroq bo'ladi, ham antenna ko'proq tutadi. Ya'ni zaryadni. Shunday holatda olinadi. Shunga bir darslik sifatida shu videoni qilsak siz bilan. Knopkali telefon olish niyatida yurgan odamlar shu videoni oxiridan ko'rib olinglar. Sizlarga bir qiziqarli, kerakli, реальный video bo'ladi. Knopka telefonni o'zi ko'pchilik holatda yoshini qarab nom sababdan ishlatilishi ma'lum bo'ladi. Xo'p. Yoshi 20-25 atrofida uylanmagan yigitlarning ko'pchiligi zapas telefon hisobida ishlatadi. Yoshi уже 25 dan oshgan, 40 yoshdan bo'lgan odamlar, o'zingnikini ol. yaxshi ishda ishlaydiganlar Telegramga kirsin. uy uchun alohida, ish uchun alohida nomer qo'yadi aytganingizdek. Uzoq yo'lda yuradigan odamlar bor. Uzoq yo'lda yuradigan odamlar telefoni o'chib qolsa, переадресация etib, balki ikkinchi telefondan telefon keladi aytib, zapas telefon aytib qo'yadi. Argini zaryadi tam bo'lgan vaqtida bergina gaplashib ketish uchun, aloqada bo'lish uchun. Va hokazo shunga o'xshagan variantlar uchun ishlatadilar. Kimdir yoshi masalan 70 dan oshgan bo'lsa, ko'pchiligi toza Oddiy bo'lsin. Telefonlarga "Man kerakmidi, man tushunmayman" ham deydi va oddiysidan beraver deydi. Ben bir sana uraman, yine kime uraman dedi, bir yarim adam uraman dedi, bo'ldi. Ava. Uyda yotgan vaqtida qizil telefon hisobina yaqin, ya'ni zaruriyatdan telefon uriladigan telefon bo'ladi, ommaviy telefon emas. Bo'lmasa shuni telefon aytib qo'yadilar. Endi bu yerda asosiy farqlari novda desangiz, asosiy farqlari hamma telefonni telefon farqi hajminda. Bular ochilib beklanmaydigan, bu yerda ochilib beklanadigan telefonlar. Bular alohida guruh. Bunday qilib qo'ysam to'g'riroq bo'ladi. Bular kichkinagina ixcham telefonlar. Bularni vazifasi telefon qilishdan boshqa narsaga yaramaydi. Telefon, SMS, fleshga ham o'qimaydi hattoki. Bular fleshga o'qiydi. Qo'shiq tanlab qo'ysangiz bo'ladi, qo'shiq eshitsangiz bo'ladi. Bu alohida guruh. Qo'shiq tanlab qo'ysangiz bo'ladi, radio eshitsangiz bo'ladi. Telefon, SMS ham kichkina bu o'yinlarni o'ynasangiz bo'ladi. Ichki qisqanda. Bergilar bu baliqchilar ko'proq ishlatadi buni. 3-4 kun baliqqa ketganda, antenna tutadi, kisadan tushib ketganda, shunga o'xshagan vaziyatlar bo'lganda sinmasligi uchun bu tankdan telefonlar. Fonariklari bor ikki donadan, zaryad tutadi, bularga nisbatan ikki barobar ko'p. Bularni ikki barobar katta akkumulyatori turadi. Shu sababli tank telefonlarni Type C ekan ku. Avan. Bu zaryad berib biladi asosiy Bular ham telefoni. Type C ekan. Bu telefona asosiy zaryad berib biladi. Buni açık mı bir yarim? Smartfona. Ha, Açık ekan ku. ko'rasangiz bo'ladi. Hı, aytavering. Bularni основной farqi shu o'rinda. Nechun endi ochilib beklanadigan telefonlarimiz assortimenti ko'proq desangiz, ko'pchilik, ya'ni o'zingiz aytgandek, ochilib beklanadigan telefonni asosiy telefon emas, qo'shimcha telefon achish maqsadida ishlatadilar. Buni qulay tarafi kisada turgan vaqtida knopkasi bosilmaydi. Shuning uchun ko'pchilik bergi telefonni tanlaydi. Birov urilib ketishi. Birova urilib ketishi, telefon o'chib qolishi, беззвук ka tushib qolishi, shu sabablaridan. Ekranı qirchilmasligi, bularda yana masalan kisada har xil vaj bilan olib yuradigan bo'lsa, kilitlar bilan bularni ekrani qirchiladi. Berigilarniki qirchilmaydi. Bularni yana assortimenti katta. Yine ko'rsangizlar bo'ladi. Endi bularni farqi nima desangiz, bularda asosiy farqi hajminda. Bunda yine neyimiz bor? Perfectum okidoni bor. Perfectum nomer 3 alohida tutib yuradilar. Perfectum nomer 3 alohida tutib yuradigan ikki xil modelimiz bor. Bularni farqi, bularda deshan tarafida ekrani yo'q. Kim telefon urganini ko'rish uchun telefonni ochib ko'rish kerak. Bularda shart emas. Telefonni Ko'chasidan ochganda ekran telefon olinib qolmaymi? Olinib qoladani bor, olinib qolmaydani bor. Buni o'zingiz настройка etib bilasiz. Ha, menyuda bo'ladi u. Ava. Ha. Menyuda настройка da bo'ladi. Ha. Xo'p. Lekin звук chiqib yotaveradi ochmayinchasida. Ha. Beklasangiz qo'yilib ketadi. Bunda Xo'p. Ochib beklamay yurmaysizda, ochib turib, ko'rib kerakmi ekanini beklasangiz qo'yib beradi. Ha. Men telefon qo'yib berasanmi deydi. Bilinib qoladi. Shuning uchun Berkinning telefon ko'pchilik tanlaydi. Ekranda o'zini deshanda ekrani bor. Ekrani bor, yan boshida knopkani bosib, звук ini ilib qo'yadi, ana funksiyasi bor. Shuni tanlaydilar asosiy. Bularni knopkalarni Berkinning telefonlardan farqi ekrani bilan ekrani qirchilmasligi, knopkalari bosilib qolmasligi. Asosiy farqi shunda. Lekin noqulaylik ham shu o'rinda, ochib beklab yurish kerak. Ochib beklaganda Qarangina. ishga ketadi. O'sha Perfectum ham tushadi dedingiz-ku. Ava. Ham Perfectum, ham orqanning sim karta o'zimizniki deymi yo faqat Perfectummi bu? Faqat Perfectumi bor, faqat o'zlarimiz sim kartada o'qidoni bor. Ha, ikkisi ham Bir bor xil emas. dizayn, ikkisi ham. Yo'q, tushundim. Ham Perfectum ham orqani sim karta degani Qo'ysa yo'q. bo'ladi. Perfectum varianti qo'ysa bo'ladi. Ikkinchi sim karta joyi shuning oddiy bo'lib ishlaydi. Ha, shuni aytib turibman. Oddiy bo'lib ishlaydi. Ha, tushundim. Asosiy masalaning farqi shu o'rinda. Bunda yana keyin dizayni bor, xo'sh chiroyi bor, bizning qadimgi Nokia 6300 ni 6303 dizayndagidan bor, sal kattaroq bo'lib chiqqan, современный bo'lib ishlaydi. Bu retro telefonlarni yoshlikni eslab, eslash maqsadida qo'shimcha telefon etib ishlatadiganlar uchun. Ishlar ichida связь ni zo'r ushlaydigan, gaplashganda нормальный, ya'ni qiqat bermaydigan, связь ni yaxshi kelib beradigan qaysi birisini tavsiya etib bilasiz? Xo'p, Buni qimmat o'zam. Narxi 300 ming so'mdan oshadigan telefonlar bo'ladi. P seriyadan P100 kaminda 7500 X70 Z720 N630. Bu ne? Bu alohida, buni sababi tavsiya etmayman. Asosan Perfectumchalar ishlatadi. Perfectumda по-любому antennasi Ha, o'zi o'zgacha. Shu husiz ham zo'r. O'zgacha va. Ha. Asosiy sababi shu. Buni ko'pchilik iPhone yonida обязательно Samsung раскладушка telefoni bo'lar edi. Shuni dizayni bir xil. Shuni yonida shuni olib yuradigan o'rganib odamlar shuni ishlatadi. Qadim Perfectum bo'lar edi Samsungni. A shuni telefoni. Ha, Samsungning Perfectum yo'q. Toza deb sotadiganlar bor, lekin toza emas, hammasi restavratsiya bo'lgan telefon. Bu telefon уже ishlab chiqarilib turgandan ko'p yil bo'ladi. Ularning tozasi qolmadi. Tushundim. Korobka almashgan bo'lishi mumkindir, korpusi. Korpus almashadi. Shu, korpus almashgan. Korpus almashadi. Toza korpus qo'yadilar. Shunda knopkali telefon oladigan bo'lsam, 300 dan Arianni olishim kerak. 300 nayrani. Sababini aytaymi? Sababini aytadigan bo'lsam, hech bir tovarni yomonlash maqsadim yo'q. Masalan, nima uchun bu 200 ming so'm, bu 500 ming so'm deyishingiz mumkin. Masalan, Misol uchun. Nodirdan hamma vaqtida burungi Qisadilar. Videolarimizni ko'rgan bo'lsalar, nodirdan qisadilar. Ya'ni tovush berish balandligi, quloqda eshitiladigan tovushni balandligi, chiqaradigan sesini tovushini balandligi, fonariki yo'qligi, belgilarda oddiy bo'lsa-da kamerasi bor, oddiy kamera yo'qligi, hamma narsasi shuning qisilgani hisobiga Baho tushadi. Baho tushadi. Asosan Navai kompaniyani nousi yoqadi, asosan odamlar ishlatadigan, ishlatmaydigan vajina qarab qisadi. Ya'ni kamera kerakmimi? Bahosini arzonroq aytib beraman. Kamera kerakmi? Ina kameralisi, ina kamerasiz deb ikki xil variantda beradi. O'xshash tovarni ikki xil Tushunarli. Nada beradi. Tushunarli. Xuddi shuningdek fonariki bor, fonariki yo'q. Fonarikda endi bizada gechta yoqdi berishini maqsadida endi вспышка emas bo'ladi. Keyin ishlatiladigan materialni knopkasini rezinkali mahsulotlardan ishlatsa sal arzonroq chiqadi. Endi u dim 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 kam farq beradi. Uni aytib ham o'tirish menimcha arzimaydi. Bu arzimaydi. Lekin quloqdagi kolonkasi bilan pastda ovoz chiqaradigan kolonkasi mikrofonlari обязательно farq beradi. Narx oshgan sayin ovoz Shular aniqlashib sifatlashib boshlayveradi. Ava. Uzoqdan eshitadigan, yaxshi keladigan ovoz bo'ladi. Lekin antenna tutish, ishlash vaqtidan hech nechik aloqasi yo'q buni. Sifatidan da aloqasi yo'q. Ya'ni bu biri tezroq buzilib qoladi, Bu ko'p vaqt ishlaydi degani emas. Ikkisi ham ishlashlari bir xil. Bularni уже necha yil bo'ldi sotamiz. Sifatidan sinab ko'rib o'tganmiz. Ishlashlari bir xil, faqat shu qo'yiladigan запчасть ida farq beradi. Tushunarli. Biza Sumni tendamiz, Sumni tenda Implus bor, Implusdamiz. Ekranda telefon nomerini qo'ydik. Sumni tegindagi Implusni главный ofisi kechki soat 11 gacha ishlaydi. Ужин etib orqaga kelsangiz ham bo'ladi. Eshikda katta стоянка bor, mashina qo'yasizdan aylanib ko'rib, yuqori malakali mutaxassislar shu yerda bor. Gap so'zimizda gaplashib olasizlar. Har xil narsalarni bu yerda ko'rsatganmiz. Masalan, yoshlar, bolalar uchun ishlatiladigan GPSlar, GPS soatlar, hamma narsani ochiq oydin sizlarga tushuntirib beryapmiz bundan oldingi videolarimizda. Oxirgi savolni aytaman, Ruslan, qaysi telefonni xaridori ko'p edi? Eng ko'p sotgansiz qaysi modeldan? Eng ko'p sotilgani 102. Eng ko'p sotilgani. Eng ko'p Narxi necha so'm? sotiladiganlardan. 200 ming so'm atrofida. Muammo qanchalik muammo kelib chiqqan ish telefondan? Deyarli yo'q. Deyarli yo'q. Eng ko'p sotiladiganlardan biri keyin bu. Buni X70 ni avval ustida ekranli varianti bo'lar edi. Shu ko'p sotilar edi. U hozir chiqish to'xtadi. Shuning uchun undan hozir kam. Ina shunga o'xshagan dizayn bo'lar edi. Shu ko'p Nokia sotilar o'xshagan, edi. Nokia bor edi boshida. Ava. Shunga o'xshagani bor edi. Shudim ko'p sotilar edi. Keyin P seriyadan P50 ko'p sotiladi. Endi eng ko'pini sotiladigan deganingiz bu 102. Bular ne bu ikkisi? Bularni alohida klienti bor. Buni asosan aytganim Moyobkachi baliqchilar. Moyobkachi baliqchilar oladi buni. Yoshi katta baliqchi, moyobkachi kishilar faqat shuni oladi. Boshqa telefon ko'rsatsa, yo'q, mana shuni ber deb keladi. Modelni aytib kelam yo rasmini Modelni ko'rib aytib aytaman? keladi. Yo'q, ey. Tankingdan ber deydi. Tankni toza chiqqani bor ekan deydi, akkel deydi. Masalan, Buni boshida imni kalıngi bor edi buni yodingizda bo'lsa. Shu ina 500, 250, 500 deb qo'ydik-ku. Ana shular 100 dan boshlanganda. Tank 100 lar bo'lgan. 100, 200, 300, 400, endi 500 ine keldik. Ana shu 500 ini hozir kelib turib tozalab ketadiganlar bor. 100, 200 ni tozalab ketadilar. Sal ko'ynakda qirsilib qoldi, sindirib qo'ydim va hokazo deb kelib tozalab ketadilar. Bu asosan Demak, baliqchi. Shunga sodiq ishlatib turibdi, shu kelib bergan ular. Albatta, shuning uchun bizada ko'pchilik Senatni oladigan o'zini klienti, Bergin oladigan o'zini klienti. Bu bizani yoshdagi odamlar ko'pchilik buni xarid etadi. Yosh vaqt ko'p ishlatgan. Ava. Endi ya aytganimdek, ko'chadan telefon ochib turib ko'rish uchun, asosiy telefon aytib qo'yish uchun, ya'ni qo'shimcha telefon uchun aytib ishlatanlar buni oladi. Yanına telefon kerak. Telefon o'chikkan vaqtida bergi telefonga telefon kelishi uchun deganlar. Ham bolalarni ham ko'p oladilar. Bolalarni ham ko'p. Maktaba hech narsasi yo'qda buni. Kamera, O'yin, kamera фонарик, hech фонарик hech narsa yo'q. Bolam chiqdim yo aka chiqdim, men olib bering. Ava, Mana shuni gap. shuningdek. Ham zaryadi bir hafta yetadi. Ha, zaryad tutish yaxshimi? Zaryad tutishi yaxshi. Yana Type C ekanda. Ava, Фонарик i bor ekan. ava. Xo'p, biza Sumtenda In Plusdamiz. In Plusni telefon nomerlarini ekranda qo'ydik. Muntazam ravishda chiqib turadi. In Plusni Instagram sahifasida bu yerda yangiliklar chiqib turadi. Undan tashqari o'yindan bir aytib bersak, O'yinimiz bor. bundan keyingi videoda shu o'yinni oxirgi narsani ko'rsatamiz, finalni. Qatnashuvchilarimiz masalan muddat to'lov, bu aksiyamiz muddat to'lov telefon xarid etadigan bo'lsa, oy oxirida g'olibni aniqlaymiz, g'olibni 100% muddati to'lovini to'lab beramiz. Dekabr Deb oyida. To'ldiriladi. To'ldirilgani bu yon tarafda bu bir aksiyamiz. Keyin ikkinchi aksiyamiz bor dekabr oyina. Yine bu yerdan ham to'ldirilgan, ko'rishingiz mumkin. Bu 1+1. Nov telefon olgan bo'lsangiz, shu telefondan birini yutib olishingiz imkoniyati. 15 dona telefon qo'yilgan. Bu yerda biz muddat to'lov to'lab beramiz. Bu yerda esa siza o'zingiz olgan telefondan yana birini qo'shib beramiz. Bu yil oxirgi aksiyamiz shu. Keyingi yillar yana ham aksiyalarimiz zo'rlari bo'ladi. Bu yerni ko'proq ko'z turibmiz, sabab bu yerda tushunadigan odamlar bor. O'z ishini ustalari bor. To'g'ri, bu bir biznes, lekin biznesni tushunadigan, ishi tema bo'yicha ishlaydigan, shuni tushunadigan odamlar bor. Bu degani navi siz bu yerga sotib olish uchun kelish emas. Bu yerda va so'rasangiz ham bular o'zi от tushuntirib beradi. Ishini so'rayacak odam bir narsani vaj olinman. Просто man maslahat bering, ishini nechik bo'ladi, ishini nasam nechik bo'ladi desangiz, без отказ bir so'm pulsiz sizlar maslahat beradilar. Nida olsangiz olavering. To'ppa to'g'ri. Nida olsangiz olavering. Просто maslahat beradi, imondan olsang imondan bo'ladi, imondan olsangiz imondan bo'ladi. Maslahat beraman, bu variantlari yaxshilab. Nida olsangiz ham shundan oling. Maslahatni oling, kim bozorni aylaning. Ava. Ha, shunday bo'ladi. Bizani bahamiz falon, xohlasangiz bizdan olasiz, xohlamasangiz boshqa yerdan olasiz. Lekin ag'ana ko'ra shu pulingizga стоящий. Ava, to'g'ri tavsiyani berib beramiz. Ha, pulingizga стоящий narsani olganingiz ma'qul. Aynan bizlarning tarafdorimiz pulingizga стоящий narsani xarid etishingizni istashimiz. Bizlara Maqsadimiz ham shu. Maqsad shuda. To'g'ri tavsiya berish. To'g'ri tavsiyani berishimiz uchun biza bilimga ega bo'lishimiz kerak, tajribaga kerak. Biza shuni harakatindamiz. Begs taloshimiz bo'lsin. Rahmat. Bularning puli bunga mindirilmayapmi? Yo'q. Yo mindirilyapmi? Yo'q. Bunda emas, boshqasida. Lekin telefonlar emas. Yo'q. Yaxshi. Yaxshi. A shuni o'yin kulgili, hazil huzulni tushunadi odamlar. Puli nerdan kelib chiqadi deymi? Ishga ketayotganlarni oyligidan. Ha, ibi. Ibi, Qo'rqmasdan. Ertaroq turib kelsin. Hava. Ha, ertaroq tursin ibi. Kecha qaytgan odam, eng oxirida ishlagan odam kunda 2 kilo, 3 kilo keladi. 9dan burun kelish kerak. Hava. 9dan kecha qoldi, uxlab qoldim, u pul degani Farqi yo'q. kechasi bir 15 dan 10 solib keladi, deyishdi. Hava. Ina, ina. Har bir korobka keladi. Korobkasi bilan kelishi kerak. Ha, korobkasi necha Korobkasini so'm? olib chiqading, ko'rsatadi. Necha so'm korobkasi? Yaxshilar. 30 ming bormi, 40 ming? 180 ming so'm. 180 ming so'mmi? Kim kecha qolib keldi bu yil? Bir qiz kecha qolib keldi. Ina korobkasi, ish korobkadan birini olib keladi. Kunda birisi ketadi shundan klientlar endi. Necha? Ertaroq tursin. Ertaroq. To'g'rimi? Hava. Ava, uni birovga Bo'lmasa tovarni ustidan pulni mindirishimiz kerak. Yo'q, ertaroq shu mindiring, qarab qo'ying. Ikki yoshga keting o'g'il bolalar, qiz bolalar bir, o'g'il bolalar ikki. Qilaversa qarab. Ya tovarni ustidan mindirgandan ko'ra bolalarni kecha aytganlardan tutgan yaxshi-ku. Ishmi mas'uliyat bilan bo'lsin. Ana. Meni girizmay yotadi bu qizlarni. Xo'sh, omon bo'linglar, xo'sh. Ekranda Impuls nomerini qo'ydik, hazil bilan hammasi aylanib ko'ringlar bahoni, keyin kelaveringlar. Sizlarga chiroyli, to'g'ri keladigan, sizlar kelsangizlar законный variantda qilib beradi. Davlat ishida ishlaydigan bo'lsangizlar, misol uchun doktordir, militsiyadir, o'qituvchidir, shundaylar bo'lsa, imini misol uchun iPhone telefonlarni kreditga oladigan bo'lsangiz, ha? Xafa bo'lmasinlar, пожарник lar qaytib ketdi. Пожарник lar bor. Endi davlat ishidan ishlab, davlatdan byudjetdan deydi-ku. Shuni oylik olib turganlar bo'lsa, misol qaysi bir telefonlarni olsangiz, sizga kredit davlat ishida ishlamaydigan odamga qaraganda 15-20% siz taraf bo'lib chiqadi. Albatta. Yog'dayliroq siz taraf yog'dayliroq bo'lib chiqadi. Davlat ishida ishlasangiz. Bu sharoit bizada bor. Ava, shunday yeri bor. Omon bo'linglar, xo'sh. Salomatlikda ko'rishguncha. Kecha qolib keldim. MCSni aytmadingiz, пожар ni aytmadingiz deb xafa bo'lib kommentariya yozib tashlamasin. Yo'q, shuncha aytdim, davlat ishida ishlaydiganlar dedim. Bo'ldi. Byudjetdan oylik oladiganlar. Nechga ekan tami? Zo'r ekan. Bu yil ishlagan, tozagan qiz bor-ku. Ana shuni sharobatidan Uxlab qolibmi? Kecha qol. Ya sochini natib yurgan. Ha, Keyin uxlab uxlab ketdimi? qolib, keyin uxlab ketib kelaman degan, mendan keyin baribir 1,5 odam kelar deb umid etgan, yo'q, o'xshamadi. Bo'lmaydi-da. Aksiya zo'rga ketib turibdi, ha, dollarga keldik buni yine. Baribir bosilib turibdi. 2 kundan 30 31 30 kuni kechdi. 30 kechda. 15 dona telefonni bizlar подарка etamiz. Bir dona telefonni muddat to'lov xarid etganing birsini pulni to'lab beramiz. Yangi yilga qarab banan ham qo'ying bir yashik. Bir yashik banan, ay. Bir yashik O'g'il banan, bolalar, bir yashik o'g'il bolalarga uzating uni. Uxlab qoladilar-ku, kechim bilan gaplashib yotadi bu. Ava. Oldindan bo'lmasa bersin 150 so'mmi, 180 so'mmi? Bersindan ertaga kecha qolib kelaman men desin. Bemalol. Bo'ladi. Azon bilan oldirib qo'yasiz uni kelishini. Dim bo'ladi. Dim bo'ladi. Agar Mazza kelyapti, semaki ya. Agar geyishda telefon uraman 12da ertangi vaqtimda kelasanmi yo'qmi deb telefon urgan vaqt telefonni olmasa, kechki 2dami, 3dami, yana bir yashik ustidan qo'shimcha etsa. Yomon zo'ra. Uxlab qolmasin, ibi. Ava. Sen 2da uxlayverib bilan bo'ladir. Shuni ayting. O'g'il Yana bola uxlamaydi bir degan. yashik banan kecha qaytgani uchun, bir yashik banan telefon olmagani uchun bo'ladi. Telefonni javob bermagani uchun. 31 kunni klientlarni chaqiramiz yeb ichmaga. O'tirib yeb ichamiz ibi. Dim bir Bayram, o'yin kulki. Zo'r taklif bo'ldi. Hozir Shuni planlashtirdik shuni. Hozir gruppaga yozib beraman. Ey, to'xtat sen.